Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon One. Bugungi videomizda biz sizlar bilan xudo xohlasa ajoyib bir janglar va ko'cha janglari haqida ham gaplashamiz. Internetda har xil videolar yuribdi, buni sal keyinroq gaplashamiz. No, birinchi o'rinda UFC xabarlarini muhokama qilgim kelyapti, chunki xabarlar juda ham ko'p. O'tgan safar do'stlar esingizda bo'lsa, Conor McGregor DJ'ni urib qo'ygandi, kayfda va uni viskisini ichmagani uchun musht tushirgandi DJ'ga, muzikantga. Hozir bu haqida Jake Paul o'zini fikrini bildirgan. Conor kokain ta'sirida o'zini qo'shiqchilar oldida sherdek tutishni yaxshi ko'radi. Conor, sendan o'tinib so'rayman. Meni ko'rganingda nimadir hayratlanarli hunaringni ko'rsat, deb Jake Paul yozib qoldirgan Twitter'da. To'g'risi Jake Paul Conor McGregor bilan juda ham urushkisi keladi. Eskidan, o't anchadan beri Conorga har xil gaplar qilib ko'radi. I Conor McGregor u yerda qanaqadir boshqacha kayfda emas edi, a viski, to есть ichib olganida, o'shuncha menimcha kaltaklagan DJ'ni. 18-dekabrda Miami'da o'sha mana bu Jake Paul blogerni jangi aniqlandi. Tommy Fury degan jangchi bilan. 18-dekabrda uni kutamiz, Miami'da jangini ko'ramiz, kim g'alaba qozonadi. Uni raqibi lekin do'stlar juda ham kuchli, mag'lubiyati yo'q. Keyingi bizni yanada qaynoq xabarimiz, Kevin Lee'ni menimcha hamma taniydi. Va Kevin Lee hozir dopingda ushlanib qoldi, mumkin emas narsalarni qabul qilgani uchun va hozir UFC'da u urusha olmaydi endi. Shuningdek Kevin Lee albatta o'zini fikrini bildirgan bu haqida, men shunaqa ichgandim, chunki meni ichimda trivoga bor, ya'ni xotirjam emasman. O'shuning uchun men o'sha narsalarni ichdim, Yusada bilan maslahatlashganman degan gaplar qilgan. Xullas, jonjonisti gaplari oldingidek. Nima bo'lsa ham. Lekin mart bo'lib Kevin Lee tan oldi, shu u narsalarni qabul qilgan, nimaga qabul qilganini ham aytgan. Chunki sog'ligi uchun, u urushdan kuchayish uchun qabul qilmaganman dedi. O'shuning uchun bilmadim, qaysi biriga ishonasiz, kommentariyada yozib qoldiring, ishonasizmi, o'zi umuman yo'qmi. Kutaman kommentariyalarda, xullas kemillik hozircha UFC'da urusha olmaydi vaqtincha. Hamzat Chimayev Conor McGregorni inson sifatida umuman hurmat qilmayman, u inson emas deb tashadi. Hamzat Chimayev uni kak jangchi sifatida hurmat qilaman dedi, lekin insoniy tarafdan bilmadim qanday hurmat qilish mumkin, u inson emas deb qo'ydi deyarli. Xullas Hamzat Chimayev shunaqa fikr bildirgan, uni ham yaqinda jangi bo'ladi, uni ham ko'ramiz nima bo'lishini. Mahachev va Den Hukerning jangi kundan kunga yaqinlashyapti, 30-oktyabrga. Itemboli bizi UFC Telegram kanalimizda ekspresslar bor bu janglarga tegishli, arzon narxda skidka bilan hozir sotib olsangiz. O'shuning uchun opisaniyada ssilka bor. Xullas Den Huker, men Mahachevni grapplingda, ya'ni kurashda uni kurab qo'yaman va dunyoni hayratga solaman dedi. Men unga uni kurashini umuman kulgili darajadaligini ko'rsataman degan. Tasavvur qiling, shunchalik odam o'ziga uverenni bo'lish kerak, shu Mahachevda kurashi hech narsa emas, hech narsa bo'lmaydi demoqda. Ko'ramiz buni jangda albatta, lekin meni fikrim Mahachevga qayta Den Hooker kurash bo'yicha teng kela olmasa kerak. Chunki dog'istonliklarda qonida bor kurash. Qanday kurash bilan tug'ilgan odamni yutish mumkin? Sizga savol. Keyingi qisqacha xabarimiz, UFC vaksinatsiya topshirmagan jangchilarni qabul qilmaydi endi. Sportsmenlarni aniqroq. Ya'ni UFC'da qatnashmoqchimisiz, siz polni vaksinatsiya olasiz, COVID-ga tekshirasiz va keyin uje AQShga borib, perelyot qilib, UFC'ga kirishingiz mumkin, deb xabar berilgan. Endi to'g'risi vaksinatsiya qilish hamma majburiy, balki siz qilmagan bo'lsangiz bir kun qilasiz. Men ham qilmaganman, bir kun qilaman vaksinatsiya. O'shuning uchun do'stlar, shunaqa hozircha bo'lyapti hayotimiz va umuman dunyo. Endi bizni eng qichitadigan tema bu Nasim Xolov va Komil Vlogs. Nasim Xolovning videosini ko'rgan bo'lsanglar, agar u Komilni orqasidan kelib, albatta deyarli sochini olib tashadi. I ko'pchilik Nasim Xolovni tulki deb atayapti. Men to'g'risi aytgan bo'lardim, shu tulki emas, normalni, hech qanaqa jarohat, tam shikast bo'lgan yo'q, hammasi yaxshi. Prosta Nasim Xolov uni qo'rqitib qo'ydi. I meni fikrim bo'yicha do'stlar, bu jang, ya'ni bu konflikt ringda tugashi kerak. Ringda emas, oktagonda aniqroq. Boks bo'yicha qiziq bo'lmaydi. Oktagonda
MMA'da hal bo'lish kerak deb o'ylayman. Menimcha Komil vlog ham bunga qarshi emas, ikkalasi bir-birini yeb tashamoqchi, tulki deb atamoqda i o'shinga ikkalasi shu jangni, shu konfliktni MMA bo'yicha tugatsa, men xursand bo'lardim va siz kimga balet qilgan bo'lardingiz agar ular urushib qolsa? Iltimos, kommentariyada yozib qoldiring. Anasim Xolov esa erkakcha ish qildimi, yo'qmi? Men ham shuna qilgan bo'lardim. Sochini olib tashlagan bo'lardim agar menga kimdir shunaqa qilganda. O'shuning uchun hech qanaqa hammasi joyida, qanaqadir orqasidan kelib urib tashlagan yo'q, boshqa qilgan yo'q. Sochini olmoqchi edi, lekin Komil Vlogs nimagadir og'izgisi kelmadi. Tayyor barber shop. Xullas, hammasi o'ylaymizki, sport bilan tugadi. Xullas, xursand bo'lamiz. A kimga balet qilishingiz kommentariyada yozing. Men esa Насим Холовга балет қилган бўлардим. Лекин Комил Вокс ҳам чаккимас экан, зарбаларини кўрдим. Хулас дўстлар, бизда шунақа хабар, ўйлайманки, ёқди-ёққан бўлса видеога лайк босамиз, каналга обуна бўламиз. Кейинги видеоларда сизлар билан кўришгунча деб қоламан. Ана бу орқамдаги жайни кўрдингизми сизлар ё кўрмадингизми? Ё эътибор бермаяпсизлар, менга қараб турибсизларми бутун видеода ичида? Комментда билдиринг. Биз эса хайрлашамиз, кейинги хабарларда кўришгунча ҳаммаларга. Чао. Do'stlar, yangi yilga yaqin dahshat janglar bor. Baland koeffitsient bilan XBet bilan birga 1X bilan kommentariyadagi ssilka orqali pul tiking. Keyin shuningdek Aybxon promokodi orqali ro'yxatdan o'tsangiz katta bonusga ega bo'lasiz. 1.5 million 1 million so'mga va uni ko'tarishingiz mumkin. Kommentariyada ssilka. Hammalarga omad. Yaqingi janglarda o'sha da tikinglar. Men bilan.